Bugun biz neytron bombani portlatamiz. Qora materiyadan bo'lgan bombani, hattoki supernova bombasini portlatamiz. Sizlar qanchalik zo'r bo'lishini ham tasavvur qila olmaysizlar. Biz esa 50 mingta dinamitga teng neytron bombadan boshlaymiz. Omad, bomba 10 soniyadan keyin tushadi. Bo'la qollarmi? Ketdik. Hamma suv qatta. Qayerda bekini? O, men o'laman, o'laman, o'laman. Man geniyman, menimcha yaxshi joy topdim. 5 4 3 Ey, yer tagiga kirishim kerak. Bo'l Chris, bo'l bo'l bo'l. Mana hozir portlaydi. Voy voy, hamma yoqga tarqalyapti. Bizni yutdingmi? Tabriklayman, hammanglar tirik qoldinglar. Keyingisi esa katta parkurlovchi vending mashina. Zo'r eshitilyapti, rozimisizlar? Aha. Faqatgina katta qumli raketalar tepaga chiqquninglargacha otib turadi. Agar yutolmasanglar, gorchitsa yeysizlar. Man ketdim. Men boshladik demadim. Sen hozirgina aytding, hozirgina aytding-a. Raketalarni ishga tushiringlar. Raketalar nimalar qilyapsizlar? Otsanglarchi. Yo xudoyim, hammani yomon ko'raman. Nimaga mengacha kech yetib bordi? Nima? Nimalar bo'ldi? Karl hozir tegadi. U tepaga chiqyapti. Karl! Vaa! Salla vashshe sekin salla-yu. Ko'rlaring. Faqatgina Chandler tirik qopti. Chris, mana gorchitsa to'la qoshiq. Mani tilim gubka bobakaga o'xshab qoldi. Men ustingizga 250 ming ton trotil tashiyman. Agar o'lsanglar, bolachalar bilan otib tashiyman. Nima? Nima? Rost ekasin bilanmi? Mayli, yugurishni boshlanglar. Ha, tezlik uchun tepkimi? Rahmat. Mana u. Qochinglar. Men haligacha tegidaman. Hammamiz o'lamiz. Bu yana nimasi? Yo'q, men sakrolmadim. Yo'q, attiga bitta dona blokka sakrolmadim. Yo'q, xudoyim. Bolachalarni 3 gacha sanaganimdan keyin otamiz. 3. Shuni o'zi yetadi. Bu yerda 500 ming trotilali tornado. U meni orqamda. Nimaga meni ketimdan quvlab yuribdi? Agar yutolmasanglar 50 ta отжимание qilasizlar. Karl, tez-tez yugur, bolaqa. Meni orqamdan quvlayapti. Aa, Karl, ehtiyot bo'l. Nima qilsam bo'lardi, a? Mayli, meni strategiyam teparoq chiqish. Au, nimaga mengacha yetib kelyapti? To'xta. Au, meni ustimga qarab tushyapti. Bekishim kerak, trotil yonimga tushyapti. Chris, 50 marta отжимание qila olasanmi? Yo'q, qilolmayman. Men haliyam tirikman, men haliyam tirikman. Men trotil tushmaydigan joyga turib oldim. Tabriklayman Chris va Chandler, sizlar tirik qoldinglar. Karl, отжиманиеga yot. Bo'la qol. 49 50. 5 minut dam ol. Endi biza Bikini Bottomdamiz. Va biz uni portlatamiz. Nima? Bu bomba 1 million dinamitga teng. Agar yutqizsanglar, keyingi challenjni axlatda turib o'ynaysizlar. Bekinishga bizada vaqt bormi? Man Patrikka chumbidan tegi bekinaman. Man Patrikka chumbidan tegi bekinaman. Va, bomba tushyapti. Mani kartadan otib yubordi. Nima? Bizaga bekinishda vaqt bo'lmadi. Agar sizlar ananasni ikkinchi etajiga chiqqaninglarda tirik qolardinglar. Chopilish bo'ldi. Kosmos kemasi yerga 5 million dinamit tashiydi. Uchalasi axlat ustida turibdi. Xursandmansizlar degan umiddaman. Shunaqa. Mani belim og'riyapti. Bu safar jazolashni o'rniga sizlarga priz beraman. Agar tirik qolsanglar, otalaringlarga 3 ta yangi iPhone beraman. Mani dadam uni ishlata olmaylar. Ketdik. Voy xudoyim, tupik ekanu. Voy xudoyim. Manimcha yaxshi joyga turib qoldim. Men lampa tagida turibman. Mr. Beast burgeri bu xavfsiz joyga o'xshaydi. Agar lazer burger xonamga tegsa, uni olib tashlayman. Nima? Nima? Men tirik qoldim. Man shikast yetmagan binoni tanladim. Shaharim piksel bo'lib qopti. Axlatdan chiqsam bo'ladimi? Ha, chiqsanglar bo'ladi. Adelani manzilini bersanglar, ularga iPhone yuboraman. Yaxshi, mani dadam manzili. Biza tog'ni ichidan maxfiy harbiy bazani topib oldik va men suv osti kemani uni oldida to'xtatdim. Uni ichida bombalar ko'p. Hammasi 10 million dinamitga teng. Yigitlar, agar yutqizsanglar, onanglarga telefon qilib, men omadsizman deb qo'yib qo'yasizlar. Biza 100 tali o'lib ketamiz. Xuddi ular bilmaydigandek. San haqsan, Chandler, ular buni bilishadi. To'xtalaring, sanlar nima tank tegidamisanlar? Yo'q, men oldiga boryapman. U o'zini o'zi buzib tasholmaydi. Otishni boshladim. Tank tegida yigitlar 100 tali uxladinglar. Yo'q, yo'q, yo'q. Nimasi bu? San aldabsan, Chris. Menga qarab otyapti. Manimcha Karolni aqli ishlab qoldi. Men raketalar boshqa yoqqa uchayotganini ko'rib o'tiribman. Menimcha hozir hamma narsa o'zgaradi. Aa, yo xudoyim, semiz bomba. Semiz bomba, men qochyapman. Yo xudoyim, bu dinamitlarni otib tashladi. Yo xudoyim, bu dinamitlarga bo'linib ketdi. Man tirikman. Menimcha biz yaxshiroq o'ynashni boshladik. Boshida shunaqa ko'ringan edi va keyin shunaqa ahvolga tushdi. Tun videodagi portlashlar hozirgi portlashni 20% edi. Agar sizlar yutolmasanglar, McDonald'sdan burger ichasizlar. Blenderda aralashtirilganidan. Oy, sen McDonald's yaxshi ko'rasanmi? Ish qilib bodringni bo'lmasin. Qochdik. Qochamiz. Men bu jinnicha shahardan qochaman. Yo xudoyim, men uni eshityapman. Eshityapman. Yo xudoyim. Aa! Oh, yo'q, men o'ldim. Jirkanch. Sizlar yigitlar yerda turibsizlar. Men esa qora materiyani planetani yadrosiga qo'ydim. Agar sizlar bundan tirik qolsanglar, sizlarga 100 ming dollar beraman. Tushunarli, yutib bo'lmas ekan. Yo'q, yutsa bo'ladi, lekin 99% sizlar o'lasizlar. Men tushib ketib bo'ldim. San tushib ketib bo'lding? U. Men yer issiqligini bilmayman. Chandler, qoch, u san tegingda turibdi. Wow, wow. Mayli, qora materiya bombasi portlayapti. Chandler, san undan ko'ra yutmasligini so'ra. Iltimos, bo'ldi. Dunyoni qora materiya yutib tashladi. Keyingi planeta. Bu supernova 1 milliard dinamitga teng. Sizlar yutolmaysizlar. Lekin mabodo yutib qolsanglar, sizlarga 100 ming dollar beraman. Bizga loqal 2 minut ber. Menda plan bor. Xohlasang boshqa koinotga bor. Baribir o'lasan. Men ishonaman. Men buni qila olaman, rejam bor. Menga kirka beringlar. Yigitlar supernova qildi. U hamma narsani portlatar ekan. Xato nomer terib qo'yibsizlar, uzr. Mana u. Mani qulog'imga qarab uchta chalyapti. 1 milliard trotil, 100 ming dollar turibdi yigitlar. Yo'q. Ko'rinmas rejimni yoqaman. Voy, vo, buncha yoriq. Chang bo'lib ketdi, men yonyapman. Yo'q, doim, nima? Men yonib ketdim. Men hech narsani ko'rmayapman. Hattoki men ham ko'rmayapman. Bu nima degani? Butun karta yo'q bo'lib ketibdi. Butun koinot yo'q bo'lib ketdi. Va sizlar hammanglar o'ldinglar. Agar sizlar bu ishni qilmagan bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Sizlarga yoqdi deb umid qilaman. Xayr.